Uyumi patronlarni nima qilsam ekan deb o'ylanayotgan kelar, mana shu video sizlar uchun bo'ladi. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Sizlar bilan har doimgidek men usta Arslonbek, siz Tunkafon xizmat kanalimiz tomosha qilmoqdasizlar. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, podpisatsiya tugmachasini bosib qo'ying. Aziz do'stlar, bu obyektimiz Andijon viloyati Jalaquduq tumani Ilich mahallasida o'z yakuniga yetkazib berdik. Ko'rib turganingizdek, juda ham ko'rkam, juda ham chiroyli qilib Tunkafondan patronlarni qilib berganmiz aziz do'stlar. Bizni ishlarimiz yoqayotgan bo'lsa, like bosib qo'ysangiz, sizdan keyingi odamlarga ham yetib borish uchun o'z hissangizni qo'shgan bo'lasizlar aziz do'stlar. Biz Andijon, Farg'ona, Namangan viloyatlari bo'ylab xizmat ko'rsatamiz. Mana shu aytib o'tilgan viloyatlarimizni qaysi bir chekasidan bo'lsangiz ham, mana shu nomerlarimizga bemalol aloqaga chiqsangiz, biz sizga mana shunaqangi ko'rkam qilib Tunkafondan patrulingizni qilib beramiz aziz do'stlar. Agar siz Rossiyada yoki chet el boshqa davlatlarda bo'ladigan bo'lsangiz, mana shu ekranda turgan nomerlarimizda Telegram ham WhatsApp ham mavjud. Bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin bo'ladi. Tunkamiz narxlarini aytib o'tishdan oldin sizlar uchun yana bir narsani eslatma qilmoqchiman aziz do'stlar. Agar siz bizga zakaz beradigan bo'lsangiz, oshiqcha ovoragarchilik, oshiqcha vaqt sarflashdan mutlaqo qutulasiz aziz do'stlar. Ularni misol qilib aytadigan bo'lsam, bozorga borib reyka olib kelish kerak, samariz olib kelish kerak, lesa topib berish kerak, usta topish kerak. Tunuka sexga borib tunukalarni buktirib kelish kerak degan tashvishlardan mutlaqo qutulasiz aziz do'stlar. Biz barcha mahsulotlarni o'z ichida qilib kvadrat metrni 130 ming so'mdan qilib bermoqdamiz aziz do'stlar. Dizayn fasonlarimiz ham juda ham ko'p. O'sha dizayn fasonlarimizdan birini tanlasangiz, o'sha tanlangan dizayn fasonlariga qarab kvadrat metri chiqadi aziz do'stlar. Bizda suvoqar tarnovi va roveri oynasi отдельный hisoblanadi. Bularni narxlarini aytib o'tadigan bo'lsam, suvoqar tarnovimizni orqasida poli taxtasi, samarezlari, kleylari, kronshteyn tarnovlari, usta xizmatlari, barcha mahsulotlar o'z ichida, kvadrat metrini esa 50 ming so'mdan qilib beramiz. Roverimizni kvadratini esa 225 ming so'mdan qilib bermoqdamiz aziz do'stlar. O'rtadagi oynasini 220 ming so'mdan hisoblanadi aziz do'stlar. Agar mana shu rover yoki oynali fasonni tanlamasangiz qo'shilmaydi. Qolgan barcha tunika mahsulotlari kvadrat metrga hisoblanadi aziz do'stlar. Sizlar bilan Kamina usta Arslonbek bo'ldi. Sog' bo'ling.